Ideal sostaniyadagi toychog'imiz remontdan chiqdi, ishga tayyor, sotuvga tayyor. Ma'lumotlarni beramiz, to'liqroq ma'lumotni pastki raqamlardan olishingiz mumkin. Videoni oxirigacha kuzatib, bitta like bosib unutmanglar. Toychog'imiz 2011-yilda ishlab chiqarilgan. Bu Rossiyadan tigash holatda kelgan, samasval bo'lmagan. Ko'ringlar, mana ishkalab holatda turibdi mana. 2 oy bo'ldi, men kapitan remont qilgansiz. Noldan tushib qolaman. Vali kurgovi 2 bo'lgan, turbinalarni yangi qo'ygansiz. Antifrizmi suvmi? Antifriz. Mashalloh, yashang. Korobkalarda hech qanaqa ishi yo'q. Panejniy paveshi ishlaydi. Ramalarda umuman trishina yo'q, umuman yo'q, javob. Akkumulyatorni qachon qo'ygansiz? 3 oy bo'ldi akkumulyator. Do'stlar, bunga zavodskoy samasval kuzovi podramniga komplekt qo'yilgan. Endi buni to'g'risi tigash bo'lgan bilan zavodskoy bilan birga bir holatda turibdi. To'g'rimi aka? Nima dedingiz? Kuzovda olib kelingan Rossiyadan. Rossiyadan olib kelingan. Mana risollar ham zavodskoy 15 tonnalik ekan mana. Podramni ham qoplama qildimmi deysiz? 2 qavat qilindimi? Podramniga ham? Mashalloh. Kuz bilan ko'ylar mana qanaqa holatda turibdi. Endi balonlari ham shu zavodskoy yevrolik qo'yilgan, buni bilasizlar, bunday ochilib ketadigan odati bor bunda. Odat shunaqa bu balonda. 70-80% bor ekan, lekin mana bitta xolos ochilgan. Mana bittasi ochilib qo'ygan. Mana ko'ylar bez kamer, chulogida trishina tushgan ekan-da. Ha. Qo'y nima qilinmagan. Bu svarkachi? Svarka dovoyna qilingan. Ichidan oldindan o'zi yoriladigan odat bor ular. Ha. Dovoyna qilib biz qo'yib ichidan ham oldindan usulini. Yorilishini oldin olingan. Bu o'zi zavodskoy 47 talik bo'lardi yevrolar. Nechtalik bu? 49 talik. 49 talik qo'yilgan. Buni ham ochib ko'rdim dedingiz? Ochib hamma yo'q korobka, mos hamma yo'qni ochib noldan ko'rdik. Kelishgani ham 18 tonnalik qoqtirib berganmiz Namangandan. Ichiga bitta o'qi bor. Ha, 8 tonnalik. Havolarda Divayno qilingan. Divayno qilingan mana telishkalari ham, kardanlari ham yevro ekan, ko'ringlar. Va temir o'zi dizelda turibdi, lekin metanga ruxsatnomasi ham bor. 4 ta 80 talik baloni ham bor. Qo'shib beramiz unga ham. Olgan odamga mabodo metan qilib haydayman desalaring, mana ruxsatnomasi ham bor. 4 ta metan baloni ham bor, qo'shib berishar ekan. Mashalloh, mana salonning ichini ko'ringlar, odamning kayfiyatini ko'taradigan qilib yuboribsizlar, ukam buni. Yashang, qo'ldan kelgancha. Juda chiroyli chiqibdi, lekin mana bilmaganlarga lifehack, bilganlarga eslatma. Mana ranglarni uyg'unlashi juda go'zal chiqibdi, lekin ko'ringlar. Kim tanlab berdi bu svet sizga? O'zingiz tanladingizmi? Otingizga rahmat. Juda chiroyli yarashibdi, lekin texnikaga boru. Buni motor qilishganda apparatlarni ham qo'ndiq qilganmisiz? Restavratsiya va zavodskoy original qo'yilgan, flunjer faralari, forsonkalari to'ra ham bunga qilgansiz. Bitta bosinchi ovozini eshitaylik uka. Mashalloh. Zo'r. Oldini ko'raylik. Zavod holatda turibdi. Biror joyda kaltagi ham yo'q. DTP ham bo'lmagan ekan haqiqatan mana. Ko'ringlar. Biror joyga o'zgartirish ham kiritilmagan. Mana pechka, radiator yangi qo'yilgan, to'g'rimi? Xovanligini qo'ygan ekansiz, alyuminiy, qizim edi. Kabinasini kirasiga qilmagansiz? Yo'q. Radnoy, shu holatda kelgan ag'da bo'lganmiz. DTP bo'lmaganga o'xshab turibdi, lekin mana asosiy qovurg'alari zavod holatda turibdi. Endi eshiklarda ozgina shpaklokka borga o'xshayapti, lekin asosiy qovurg'alari butun zavod holatda turibdi. Intercoolerlik avtorasxod qilmaydi, mana korobka, motor, moslar hamma yo'lini bir qator ochib yengil ko'rib chiqishgan. Akkumulyatorlargacha yangi texnika antifriz holatda turibdi. Bu texnikamiz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida turibdi. Pastga kelgan nomerni qoldiramiz, xotirjam aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar. Narxini 32 ming dollar so'rashyapti. Xudo xolasa naqd pul bilan kesalaring o'tib beradigan xonasi bor. Bu video roligimizda zo'r sotsiyanada hech qanday kamchilik yo'q. Yevro 3 qadar yurgan do'stingizga srochni tashlab qo'yish esdan chiqmasin. Imkon servis kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana barcha turdagi texnikalardan birinchi bo'lib xabardor bo'lasizlar. Savdolarni bersa yaxshi kunlarda ko'rishaylik.